azon aytishlikni tartibini inshaalloh o'rganamiz. Namozgohga keldingiz, tahoratlik holatda turibsiz. Qo'llarni hali aytganimizdek barmoqlari bilan bekitiladi quloqlar va qiblaga yuzlangan holatda azon aytiladi. Hayya ala solahda faqatgina boshning o'zini. Hayya ala falahda, ya'ni o'ng tomonga hayya ala falah desa, chap tomonga qaragan holatda aytiladi. Mana endi inshaalloh buni o'rganamiz. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala s-salah. Hayya 'ala s-salah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahumma rabb hadhihi da'wati at-tammah wa salati al-qa'imah ati Muhammadan al-wasilata wal fadilata wal darajata al-'aliyata ar-rafi'a wa ba'ath maqaman mahmudan alladhi wa'adtah warzuqna shafa'atahu yawm al-qiyamah innaka la tukhliful mi'ad bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bomdod namoziga, demak, azon aytilgan paytda hayya alal falahdan keyin ikki marotaba as-salatu khayrun minan nawm degan lafz qo'shiladi. Bilal ibn Rabah radhiyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni bomdodga uyg'otgani kelganlarida shu so'zni aytganlar va payg'ambar alayhisalomga bu so'z yoqib bomdod namoziga mana shu jumlalarni qo'shing deganlar, shu bilan bizga sunnatga aylangan. Demak, har bir farz namoziga azon aytishlik bu sunnat muakkadadir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ta'limotlari shu: azon aytilganda azon aytuvchining orqasidan kalimama kalima boshqa eshituvchilar o'tirgan holatda, yurmagan holatda o'sha kalimalarni qaytaradi. Misol uchun Allohu akbar, Allohu akbar de, Allohu akbar deb orqasidan qaytarib jalla jalaluhu deb qo'yadi. Ashhadu an la ilaha illalloh de ham shunday, ashhadu an la ilaha illalloh deydi. Ashhadu anna Muhammadur Rasululloh de ham ashhadu anna Muhammadur Rasululloh deydi, sallallohu alayhi va sallam deb salovat aytib qo'yiladi. Hayya ala solah de, hayya ala solah deydi, la havla va la quvvata illa billahil aliyil azim deb qo'yadi. Ya'ni eshituvchi odam. Hayya alal falah deganda esa ma sha Allohu kana va ma lam yasha lam yakun. Keyin Allohu akbar deganda yana jalla jalaluhu deydi. La ilaha illallohdan keyin esa hali aytganimizdek, demak, azon duolarini o'qiladi.